Barcha barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan har doimgidek Sohrob, siz Samarqand uylari kanalini kuzatyapsiz. Do'stlar, bugun mana va'da qilingan kun, Toshkent shahridan kvartira narxlarini chiqarishga Toshkent shahriga keldik. Nasib bo'lsa, bugungi birinchi videoyimizda Toshkent City'den, ya'ni Toshkent City hududida quriladigan Dream City qurilish loyihasini tomosha qilamiz. Hozir ichkariga kirib, ichkaridagi loyihani ko'ramiz va narx-navolarini ham tanishib chiqamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Biz esa sizlarga kerakli videolar chiqarishda davom etamiz. Qani marhamat, videoni oxirigacha tomosha qiling. Do'stlar, mana shu Dream City ofisi bo'ladi. Ofis prodajasi mana shu joyda joylashgan. Bu Toshkent shahri Alisher Navoiy va Furqat ko'chasi kesişken joyda joylashgan. Hozir orientirni ko'rsatib o'taman. Bu shundoqqina mana Ravnaq bankning ro'parasida joylashgan. Mo'ljal mana shu Ravnaq bank bo'ladi yoki bo'lmasam Toshkent City parki deb aytsak ham bo'ladi mo'ljalda. Hozir kirib ichkariga ichkarisini tomosha qilamiz ofisni, marhamat. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Xo'p do'stlar, bu yerdan hozir maket holatda turgan loyihani ko'ramiz. Dream City xuddi mana shunday holatda qurilgan uje. Bular hozir korobka holatda turibdi. Mana shu domlardan bu yerda uje 99% sotilgan ekan. Hozir narigi korpusda o'tib, narigi korpusda sotiladiganlar bor ekan, uni ko'ramiz. Mana loyihasi, bu yerda mana o'zining bog'i bo'ladi. Bu yerda parkovka yerda tagida bo'ladi. Parkovkalar alohida sotilar ekan. Mana shu proyektlardan, mana shu loyihalardan bor sotiladigan uylar. Bu 7 etaj, 6 etajlik domlar qurilar ekan. Pastki etajlari magazin uchun mo'ljallangan bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir qurilgan uylardi. Bular korobka holatda sotiladi do'stlar. Mana ko'rinishi. Mana shu yerda mana kirish joyi bo'ladi. Begona mashinalar bu yerga kirilmaydi. Polnosda 24 soat axlana sistemasi bor. Mana donni oldi tomoni. Narxlari bo'yicha hozir aytib o'taman. Buni narxlari xo'p. Eng kichkina kvadrat 46 metr kvadratdan to 116 metr kvadratgacha bor ekan bu yerda korobka holatdagi uylar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi eng arzon 12 million so'mdan boshlanar ekan. 1 kvadrat metri 12 million so'mdan to 45 million so'mgacha ekan. Narxlari xuddi. Hop. Bu yerda magazin ham bor. Magazinning narxini bilolmadik. Buni telefon qilib o'zlaringiz batafsil so'rab olishingiz mumkin. Call center raqamlarini yozib qo'yaman ekranga. Bemalol telefon qilib so'rayasiz.